2026-yil 26-iyun do'stlar, Karmen degan nokimiz bo'ladi do'stlar. Buni 3:1 sxemada qilsalang ham bo'ladi, 4:1 sxemada qilsalang ham bo'ladi. Chunki kimdir ichidan foydalanadi. Foydalanaman deydiganlar, texnikaga kiradi deydiganlar, xohlagan nimaga qilsalang ham bo'ladi. 4ga, 5ga qilsalang ham bo'ladi. Mana bu holati 5:1 sxemada bo'lgan. Sort Karmen bo'ladi. Endi buni maqsad reklama qilish, ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz, chunki xalqimizga mana shu bog'da tavsiya qilamiz qilishda. Chunki ko'p noklarda kasallik tushyapti, shira tushyapti, boshqa tushyapti. Bularda kasallik tushmaydi. Chunki shiraga moyil mana nimalarni ham ko'ryapsizlar, mana barglarni ham shira yo'q, toza. Nimasi toza. Bu nok holatini ko'ringlar. Hozir mana shu nok do'stlar 35 ming so'm, 40 ming so'm bo'lyapti. Bog'dan shunaqa uzilyapti. Mana o'zlarini ham hosildorligini ko'ryapsizlar. Mana tagi ayvada mana sxemasi do'stlar. Sxemasi necha deganligi mana birga bo'lgan do'stlar. Hosildorlik o'ta yuqori bo'ladi. Nomerlar qoldirib qo'yaman ko'chatlarga, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Mana qilganini ko'ringlar mana. Pastga turib nok qilaman deydiganlar. Xo'jaliklarga ham qilishlaring mumkin. Доставка xizmatlarimiz bor, ko'chatlarni qilib beramiz. Ishonchli mana va sifatli. O'zlaringni mana qilgan holatini ko'rsatib nima qilyapman mana. Do'stlar, 5-yoshda nokni olganini ko'ringlar. Nokim qilmayapti, shira tushib ketyapti deganlarga mana do'stlar toza mana shira ancha muncha tushmaydi. Do'stlar, mehnatiga layk bosib, nok ko'chatdan bog' qilaman deydiganlar 5 xil oltin navlarimiz bor. Endi bu eng zo'r navi Karmen bo'ladi do'stlar. Endi kechki noklarimiz ham bor. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar rangiga, chunki belisi kuchliligi uchun bozor, ichki bozorlar ham и eksportga ham zo'r ketyapti. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa layk bosib, videoni tanishlarga ulashib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, подписка bosib qo'ysalar xursand bo'lamiz.